Tushyapti. Ana 10 B. Ana 10 B. Ustozi yo'q bo'lsa ham jim o'tirishadi. Ustozi bo'lmasa ham tinch o'tirishadi. Darsini qilib. Darsini qilib. Man 10 marta bo'lsam, to'poloq qilib tashlaysanlar. Sanla odam bo'lmaysanlar. Ustoz so'z boyligi oshibdi-yu. Man senga o'yinchoq o'ynaganim yo'q, man sen bilan hazillashganim yo'q. Shunday uying bilan birga yoqib yuboraman. Mani pullarimni ber. Mani доля m qani? Hormanglar. Nima beda g'urbat bo'lyapti? Nima bo'lyapti beda? Вечно beda faqat ish kalda. Qo'ymaysizlar sizlar. Ha, bor bo'linglar. Qara, sen kimsan qo'shilyapsan? Bu qo'shilmasin, bu bilan o'ynayapsizki. Sen menga ishon, do'stim. Ozgina qiynalamiz, keyin bu yoq zo'r bo'ladi. Mani доля mni ber. Yeganimda, o'tirganimda, turganimda laqam yo'q. Halovatim yo'q. Квартплата ni to'lashim kerak. Menga qara, do'stim, men bunaqa bo'lishini bilmagandim-de, to'g'risi. Sen menga aytding-ku. Yo'q, men yo'q. Nima постоянно mana shu yerda g'urbat bo'ladi, o'g'la? Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Hayotda oz yashab, ko'p azob ko'rdim. Gohida yiqildim, gohida turdim. Sevgi Sen men bilan hazillashma, o'yinga o'tib qo'yaveraman. Pulimni ber. Men senga hozir pul yo'q deyapman, do'stim. Nima qilay? O'ldirasanmi? Top, tug'. Yozda mani bor pulimni olib, bila оборот ga tiqib yubor. Uying bilan birga yoqib yuboraman. По полям да по полям синий трактор едет к нам, а у него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай я попробуй отгадай, кто же эту песенку поет. Do'stim, unutma, bu dunyoda bizdan zo'rlari kelishi mumkin, lekin bizdaqa do'stlar qaytib kelmaydi. Bu muhabbat deb atalar uning dardi bedavodir, na kecha kunduzi bordir, unda teng shohu gadodir. Bu so'zini eshitmasaydim, derdilar muhabbat bozor, oqlar ursam qulog'i kar, mani sevmas go'zal yor. Berasan yonimga, tegib ketding jonimga. Va nihoyat haqiqiy raqib topildi. Bizni jangimiz doston bo'ladi. Har kim meni yenga olishga ishonadi, ammo hech birining